Hozirgi kunda qurilish ishlari davom etmoqda. Ikkita jismoniy joy bo'ldi. Meni ismim Karomat. Men nogironligim bo'lishiga qaramasdan sport bilan muntazam shug'ullanib kelaman. Men har kuni o'zimga sen qila olasan, sen uddalay olasan degan motivatsiyalarni beraman. O'zini kategoriyasi bo'yicha hozirgi соперник yo'q O'zbekistonda. Meni ismim Abdulla Samir. Men juda ko'p sport turlariga qatnashganman. Nogiron bo'lsam ham o'zimni nogirondek his qilmayman. Ko'p birinchi o'rinlarni olganman. Tak, yoniga turdingmi? Almashgan holatda. Ko'rdingizmi men qotganimni? Tishlarini qo'yishni. Eng qizig'i qaysi sportga borsa birga olib kelaveradi.